kimga qanaqangi oyoqlar yong'oqli, oyog'i chinor, qanaqa material, Xitoy material, Turkiya material, xohlagan razmerda, xohlagan fasonda taqib beramiz. Xudo xolasa, mana bu joylari shpondan bo'lgan, oyoqlariga bo'lsa yong'oqdan. Pampers prujina 5 yil garantiyali. Xohlasa buni spinga qilib foydalanishadi, xohlasa yostiq qilib foydalanishadi. Oyoqlari yong'oq, shpont oldi ko'rinish 100% ga Pampers prujina 5 yil garantiyali turetskiy materialda. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, sizlar bilan yana Zafar Mebel. Bugun xudo xolasa yana bahor mart oyining 25-sanasida turibmiz. Navbatdagi skidkaga tushgan uголокlarimizni tanishtirib o'tamiz. Qanaqangi materialda, qanaqangi modelda bo'lgan, rasxodlari qanaqangi bo'lgan, oyoqlari, ichki karkasi har bittasini detalni tushuntirib berishga harakat qilamiz. Xudo xolasa 0 dan 100% gacha sexlarga kirib, ichki karkaslarni ko'rinishlari nimadan bo'lgan har bitta detalni yoritib berishga harakat qilamiz. Xo'p, bo'lmasam gapimizni qisqargan holatda video obzorimizni boshlaymiz. Adresimiz Farg'ona Oltiariqda, vodiy bo'ylab hozirgi aytib o'tgan narxlarimizcha mutlaqo bepul dostavka uстановкасы bor. 12 viloyatga dostavkamiz bor. Albatta kelishilgan holatda vodiyga vohaga Toshkentga ozgina yo'l puli qo'shilib qoladi. 12 viloyatga qisqasi dostavkamiz bor. Xo'p, bo'lmasam video obzorimizni boshlaymiz. Razmerlari bu modelimizning nomi Roma model, razmeri 340 ga 240 bo'ladi. 50 ga 80 dan ikkita pufiga 6 ta yostig'i bo'ladi. Hop, oyoqlari 100% yong'oqdan. Materiallariga keladigan bo'lsak, turetskiy, zo'r, teddy materiallarda bo'lgan super moyishi. Mana xohlagan gradusida spinka qilib foydalanishlari mumkin. Oxiriga taqaganda mana bunday qilib joyiga qaytadi. Sidinalariga keladigan bo'lsak 65 sm dan qilingan. Juda ham katta, keng, bitta odam bemalol yotib foydalansa bo'ladi. Ikkita tumbasini yoniga olib kelib qo'yganida katta 2 kishilik spalniy qilib foydalanishlari mumkin. Xo'p, bularimiz o'yinchab tanlamaydi. Muammosiz. Rangi maloshniy xohlaganlarga maloshnisi, bejviy xohlaganlarga bejviy rangda bo'lgani bor. Ularni ham bitta ko'rsataylik. Xuddi shundan razmerlari ham hamma yo'g'i bir xil. O'ta ham go'zal. Bejviy ochiq rang xohlaganlarga ochiq rangidan xohlagan razmerda qilib beramiz. Muammosiz. Uylarning razmeriga moslab qilib ber deyshadimi? Rangini moslab ber deyshadimi? Bunda muammosi yo'q. Xohlagan razmerga, xohlagan rangida qilib beraveramiz. Razmerni o'zgartirib bo'ladimi, o'yinchab qilib bo'ladimi? Men joyimga bu tushmaydi ekan degan savollar qiynamasin. Xudo xolasa xohlaganini qilib beramiz. Hammasi o'zimizning qo'limizda. Bu orqaliklarni ham ko'rsatib o'ting, operator mana. Ishlarimizda orqaliklari ham o'ta go'zal, akkuratni ishlangan. O'zining materialda bo'ladi. Ichki karkaslari 100% sasna bo'ladi. Teri bo'ladimi? Teri deb aytamiz. Terili ishlarimiz ham bor, arzonchi modellar. Uголокlarimiz 1.500.000 so'mdan boshlanadi. 1.500.000 so'mdan 11 million so'mgacha bo'lgan uголокlarimiz bor. Endi undan u yog'i razmerlari masalan qo'shilsa, qo'shib, hisoblab, chiroyli qilib keltirib beramiz. Xo'p, oyoqlari yong'oq, ichki karkas sasna, Pampers prujina 5 yil garantiyasi bor bu ishlarimizga. Xo'p, bu yoqda bo'lsa 3.8 modelimiz Genesis kalta tukli, yumshoq materialda. Bularimiz ham tozalanishiga oson. Oldi ko'rinishlari shpontdan bo'ladi. Oyoqlari ham yangicha dizayn, yong'oqdan. Mana yon karkaslari MDF bo'ladi. Oyoqlar yong'oq. Qo'l bo'lishlari xudo xolasa juda ham go'zal. High-tech ish bunimiz ham. Hozirgilar ham high-techlar. Hozir eng trendda bo'lib turgani high-tech modellarimiz bo'lyapti. Shuning uchun high-techlarni ko'rsatib o'tamiz. Hop. Har doimgidek xudo xolasa bitta videoga bitta skidka qilib o'tamiz. Ularni ham tanishtirib, hozir obzorni qilib beramiz. Bularımızın narxi 7.200.000 so'm. Materiali buni arzonroq bo'lgani hisobiga, bularga nisbatan arzonroq material. O'shaning hisobiga bularimiz 7.200.000 so'mdan. Ularimiz 7.500.000 so'mdan. Bu yoqda bo'lgan oranjiy rangi Roma modelimizda. Razmerlari hamma yo'g'i bir xil. Oldi ko'rinishlarini ham ko'rsatang. To'q rang xohlovchilarga hali
Bolalarim ko'p, bolalar yosh deganlarga to'q ranglarni ham qilib qo'yganmiz. Kirchimal bo'lsin deganlarga. Bu yoq tarafda bo'lsa serisi. Bu ham xudo xolasa o'ta go'zal chiqqan. Seri rangda yoqtiruvchilarga juda ham go'zal xudo xolasa. Bularimiz narxi ham bir xilda 7.500.000 so'mdan. Bitta Bugatti'miz bilan xudo xolasa bir xil ishlangan, orqaga surilib, spalni bo'ladigan mexanizmli ishimiz. Ochilganda 90-95 sm spalni bo'ladi. Tumbasini qo'yganda 1,5 metrli juda ham katta keng spalni bo'ladi. Burchaklarigacha suriladi. Oyoqlari chinordan, materiallari turetskiy Geniusiz kalta tukli supermoishi materiallarda. Ikkita 60-90 pufiga, ikkita mayda yostig'i bor. Отдельный yostiqqa foydalanishga spalni qilganda foydalanishadi. Xo'p, bularimiz ham ichki karkasi 100% sasna, oyoqlari chinor, reziniy karsaj. Reziniy karsaj nima deganlarga, uni ham sexda qanaqangi narsa, tortilish qanday bo'ladi, har bitta jarayonni ko'rsatib o'tamiz. Videomizda oxirigacha ko'rib tursangiz, xudo xolasa hammaga manfaatli bo'ladi. Ugolok olamiz deganlar ichini o'rganishsin. Qanaqangi narsa, masalan, 3 million so'mga olsa ham, bu ham pul. 1 yilda tashlab yuboradigan narsa emas. Xo'p, o'shaning uchun xudo xolasa 100% ga ma'lumotni berib o'tamiz. Ichki karkasi qanday bo'lishi kerak? Nimani hisobiga arzonlaydi, nimani hisobiga qimmatlaydi? Xo'p, buyimiz ham hozirgi Roma modelimizdan eng trenddagisi. Xudo xolasa shu Roma 3.8 modelimiz juda ham trendda bo'lib turgani. Bu material turetskiy material, qulpunoy teri deymiz. Hani qulpunoyni badaniga o'xshagan zo'r material. Turetskiy. Xo'p, bularimiz ham narxi bir xil, 7.500.000 so'mdan. Bu yoqda bo'lsa 3.8 modelimiz mosh rangi. O'ta go'zal chiqqan. 3 ta yostig'i bo'ladi. 3 ta yostig'li. Tuki qalin, o'zi ham qalin, zo'r materiallarda bo'lgan. Tumbalari 60-90 dan katta bo'ladi. Sidinalari 65 sm dan oldi ko'rinishlari o'sha aytgan shpontdan oyoqlar yong'oqda bo'ladi. Pastda MDF karkaslar stikni bitta qilib ushlab turadi. Xo'p, razmeri 3.35 ga 2.35. Bularimiz ham o'ng-chap tanlamaydi. Xudo xolasa xohlagan rangida qilib berishingiz mumkin. Muammosiz. Endi pastda yanada boshqacha ishlarimiz bor, ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Bunimiz ham hozirgi o'sha 3.8 modelimizdan. Xo'p. Bu ochiq rangida yanada mana mebelni joylari yarqitib ko'rinib, ko'zga tashlanib, juda ham go'zal vid beradi. Tikilishlariga e'tibor bering. Hop, choklari chokida joyi-joyida xudo xolasa. Juda ham go'zal xudo xolasa. Kamzirli ishlardan qilib ishlangan 3D qilib bo'rtib chiqib turadi. Chokni o'zida ip bilan ajratib qo'yilmagan, отдельный 3D qilib ishlangan. O'ng-chap tanlamaydi. Bunimizda ham narxi 7.500.000 so'm. Bu yoq tarafda bo'lsa Roma modelimiz beji rangi Malibu materialda bo'lgan. Bunimizda ham narxi 7.500.000 so'mdan. Standart razmerlar. Kattaroq yasab yoki kichikroq yasab deganlarga unisi ham muammosiz. Xo'p, bular bo'lsa Bugatti modelimiz. Arqaliklari ham o'ta go'zal, xudo xolasa. Mexanizmlar turetskiy. Yostiqlar o'ziga tikilgan bo'ladi. Qo'l bo'g'ishlari yanada go'zal bo'lgan. Bunimiz eng xudo xolasa oliy navli deydi, xuddi o'shandek juda ham go'zal. Mana shu yog'ochlari borki ko'rinib turgan, hammasi yong'oqdan bo'ladi. Oyoqlari, fasadidagi, oldidagi yog'ochlari hammasi 100% yong'oqdan ishlangan. Mexanizmlar turetskiy mexanizm orqaga surilib 95 santimetrli spalni bo'ladi. Mana yotib ko'rsatib beraman. Juda ham keng. Katta ishlangan. Bitta odam yotganda bemalol bu qanaqasiga o'rnashib ketaveradi. Mexanizmni ishlashlari ham juda ham yengil. Bu odam surib
Hani qiynalmasdan ishlataveradi. Xonasi keng bo'lganlarga tavsiya qilamiz buni. Masalan, eng minimalga 384 metr bo'lsa, shu holatida olib qo'ysa, arqadan joy qo'ysa, xonasi tor bo'lib qolmaydi. 3 metr, 3,5 metrli xonalarga mexanizmini foydalanmasdan ishlatsa bo'laveradi. Pampers prujinaga nisbatan ham juda ham yumshoq bo'ladi bu ishimiz. O'tiraverasiz, surilib ketmaydi. O'zingiz ko'tarib, surmaginingizcha dohasi orqaga jilib ketib qolmaydi. Bejalol ikkita 60 ga 90 pufiga bor. Hop, bularimiz narxi 11 million so'mdan. Bu yoq tarafda bo'lsa, mana Malibu materialda bo'lgani. Xuddi shunimizni to'q rangi. Materiallarda muammosiz, xohlagan materialda shu narxda chiqadi. Materiallarni turetskiy materialmi, Xitoyda yaxshi materiallardan tanlashaveradi. 200 dan ortiq viberimiz bor materialga. Xohlagan rangida bor. Muammosiz. Agar buni arzon materialda, moyishi materialda qilib ber desa, 9 million 500 ming so'mdan chiqadi. Hozirgi 7,5 millionlik ishlarimiz bo'lsa, moyishi materialda bo'lsa, 6,5 milliondan chiqadi. Chiqarib beramiz, xudo xolasa muammosiz. Bu yoq tarafda bo'lsa, mana Roma modelimiz. O'ta go'zal. Bejli rangi. Ochiq rang xohlovchilarga, xudo xolasa, o'ta ham go'zal chiqadi. Mana bu yog'ochlariga e'tibor bering. Yarq etib ko'zga tashlanib, hozirgi odamlar hamma ham tabiiyga urgan o'zini. Tabiiy mebelnilarga, xudo xolasa yana qayta urfga kiryapti. Oyoqlari yog'och oyoqlilar chiqmay qo'ygan edi. Xudo xolasa yana trendga chiqdi bular. Xo'p, xohlagan razmerga qilib beramiz. Endi stollarimizni ko'rsatib o'tamiz. Kuxunnigoliklarda keyin bo'lsa seximizga kirib, ichki karkaslarni azo qilib beramiz. Mana bu oshxona go'lagimiz razmeri 240 ga 150, 3 ta tumbali stoli bilan birga taylari sandiq qilib ishlangan super moyishi material. Super moyishi. Bemalol xohlagan usulda yuvishingiz mumkin. Bu materiallarda tagi laminatdan bo'lgan. Displey emas, 06 MDF emas. Laminatdan qilingan. Burchagi barli. 2 million 700 ming so'mdan. Bu yoqda bo'lsa, mana yana. Hop. 4 ta tumbali qilingan, burchagi bari yo'q bu xazonamizda. Sidinalari 55 cm dan qilingan. Bu 55 cm, xudo xolasa hech kim qilmaydi. Bizda endi qildik. Bemalol o'tirishga, gavdali odamlar ham bemalol o'tirishga 55 cm juda ham qulay bo'ladi. 40, 45, 50 gacha qilinadi. Bu safar biz bunisini xudo xolasa 55 dan qildik. Hop, bu ham narxi 2 million 700 ming so'mdan. Bitta bo'lsa, mana mini variantda kamzirli ishimiz. Bular ham tey sandiq, ikkita tumbasi, stoli bilan birga 1 million 800 ming so'mdan. Bularimizni ichlari teri bo'ladi. Bularga karkas, основной karkasi laminatdan, displedan bo'ladi. Men biz spinkalariga ishlaydi основной karkas. Shu joylari bo'lgan hisobiga teri bo'laveradi. Bularga agar sasna qilib berdiysa, sasna muammosiz, bularga ham sasna qilib beraveramiz. Hop, 1 million 800 ming so'mdan chiqadi. Razmerlari bundan kichikroqlari bor, ular 1,5 milliondan. Endi uni faqat zakazga qilib beramiz. Kam ketadigan fason bo'lganiga endi stollarimizni obzor qilamiz. Mana bu stollarimiz MDF qo'y oyoq deymiz. Oyoqlari ham o'ta akkuratli bo'ladi. Oyoqlar e'tibor bering, ichkariga avvalni qilib bukilgan, figura berilgan. Nimaga? Bu ichkariga burchakdan odam o'tganda oyog'ini ulolmaydigan qilingan. Teshiklari o'ziga yarasha vid beradi. Xohlasin karishni, xohlasin oq. Buni 80 ga 170 razmeri 1 million so'm, 90 ga 190 ligi 1 million 200 ming so'mdan. MDF'lar, xudo xolasa bular. Stollar 500 ming so'mdan boshlanadi, laminat stollar. Bu yerda MDF stol, oddiy gulli stolimiz bor. Bular mana anashlarimiz 800 ming so'mdan, 90 ga 190. 800 ming so'mga MDF stol. Katta razmer 5 talik deymiz. 440 ga 240 lik razmerlarga mana bu katta stollarimiz tushadi. Bularimiz 1,5 million so'mdan. Bu yerda mana
Üstü oynali, T polkali MDF stolimiz. Bular 1.400.000 so'mdan. Xohlasin karashniyasidan, xohlasin oqidan qilib beraveramiz. Bu yerda aslında pakovka chiqib ketishga tayyor ishlarimiz bor. Endi terilgan uголокlarga qo'yilganlar bor. O'shalarni ham ko'rsatib o'taylik. Bu yerda hozir usti ochilmaganlari ko'p ekan. Bu krashni MDFli stolimiz, mramorli sepilgan ishlarimiz bor. Xudo xolasa. Bularimizni razmeri 90 ga 1.90. Bularimiz 1.200.000 so'mdan. Xohlasan qora mramorni, mebelnisi bor, oqi bor. Xohlagan rangda qilib beraveramiz. Yo'qdamasa mana yana bitta krashni oyoqlari sasnadan krashni stolimiz 1.100.000 so'm. Bu yerda hozirgi ko'rsatib o'tgan stolimizdan MDF stol 800.000 so'mlik stol. Bu yerda T polkali high-tech stolimiz ofislar bor. Asosiy ofislarga zo'r tushadigan, bo'ylari pastroq chiqadi. T polkali. Juda go'zal. Hop, bularimizni narxi 1.400.000 so'm. Bu yerda usti oynali, teri ko'rinib turadigan hozirgi stolimizdan 80 ga 170lik o'ta go'zal ish. 1.200.000 so'm. Hop. Bu yerda ham uголокlarimiz bor. Endi hozirgi terida ko'rsatib o'tganlarimizdan asosiy. Hop, razmerlari bir xil, ranglari o'zgargan. V1 xudo xolasa 20 ta 30 ta uголокimiz bo'ladi. Tanlab olib ketishga ham sharoit bemalol. Videomiz cho'zilib ketmasligi uchun bularni qo'shmadik. Hop. Endi ketdik bo'lmasam, sexdan ichki karkaslarni obzor qilamiz. Mana hurmatli obunachilar, har doim aytib o'taman, pampers prujina qanaqangi narsa? Mana shu narsa pampers prujina bo'ladi. Bu xudo xolasa Xitoydan primoy tayyor keladigan narsa. Qo'yib, buni mana 0 ga cho'ktirib essangiz ham, xudo xolasa 100% birga bir joyiga qaytadi. Simi uzilib, simi qochib ketadigan narsa emas. Bu yerda machalkalarimiz, birinchi sort machalka, yo'qsa kuygan machalka, ikkinchi sort machalka, unaqa narsa ishlatilmaydi. Bu yerda materiallarni orasiga qo'yib tikiladigan sintafonimiz. Kiloli emas, mana bunaqangi metrovoy sintafonlardan qo'yiladi. Materialni cho'zilib, bo'shab qolmasligini shu narsa ta'minlab beradi. Bu tarafda Bugattilarimizga qo'yib turgan, Lexuslarimizga qo'yib turgan Corsage rezina prujina deymiz. Mana shu narsa cho'ziladi. Hozir endi buni tortilish jarayonlari ham bor. Uni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda gul taxtalarimiz. Hamda Istanbul 2 308 modelimizda oyoqlari, bu yerdagilar tumbalardiki. Hammasi mana oyoqlar, yong'oq oyoqlar. Hamda mana Bugattiniki, hamda Istanbul 2niki. Mana shunday holatda Istanbul 2ni qo'l bo'lishlari. Bu tarafdan Bugattimiz. Sidinasi qoplov jarayoni qimmat yaxshi materiallarda. 25 plot, 32 plot, 25 plot. Ustida sintafon tashlanadi, materialni cho'zilib, bo'shab qolmasligini shu narsa ta'minlab beradi. Xudo xolasa qancha ishlatsa ham shunaqa chiroyli turaveradi. Bu yoqda bo'lsa, spinkalari Corsage rezinalardan. Xudo xolasa odam suyangani ham juda ham yumshoq, odamga yoqimli bo'ladi. Mana. Bu tarafda bo'lsa, arkasi samerezda yig'ilgan jarayoni karkaslarini samerezda 100% samerezda qotirib, stipler ham otiladi birinchi ushatib olishga, keyin отдельно yana samerezda qotirib mahkamlab chiqiladi. Romalar deymiz. Romani qo'l bo'lishlari yarim tayyor holatida ichki karkaslari. Endi xudo xolasa buni ikkinchi karkaslari qo'yib yuboriladi. Hop, bu yerda Istanbul 2miz bor.
prujinamiz bo'ladi. Pamper prujinaning ustidan yana qalin machalkalar qo'yiladi. Yarim qoplangan holatda, spinkasi qoplangan. Tagiga haytek, hozir ko'rsatib o'tganimiz bu chester hisoblanadi. Ko'zlari endi tortiladi buni. 20 kilo machalkalardan pampers prujinaning ustiga tashlab, mana bunaqangi xudo xolasa yumshoq odamga yoqimli, xudo xolasa yumshoq cho'tki bo'lib chiqadi. Hop, mana bu yerda prujinalarni qoplab qo'yiladi. Bu Istanbul bu ham qimmat materiallarda juda ham go'zal chiqadi. Bitgan holatini ham do'konga obzorga qo'yib o'tamiz. Kimga qanaqa sifatli mebellar kerak bo'lsa, Zafar mebelda